Hoy bolam, hoy, shoshma. Ket, choyini ichib ol. Assalomu alaykum, ada. Yo'q. Og'ayni kutib turib, shoshib o'tirdim. Hoy bolam, hoy. Vaqtliroq kelgin. Xo'p. Og'ayni, jiya chiqishi qiyin desan ham. Ko'rmaysanmi odamlarni? Har gal ko'chaga chiqib ketayotganda voqliroq kel, voqliroq kel, izoralla odamni. Yosh bola emasman, ko'chaga o'ynagan emas, ishlagani chiqaman. U. Ha. Shunaqa degan. Babbi telefon qarab tur. Hozir adamga telefon qilaman. Аппарат вызываемого абонента выключен. Отправьте СМС. 2 yildan beri otam shu telefonni ko'tarib lab deyishlariga zoriman. Bir minut bo'lsa ham gaplashsam qaniydi. Choyingni ichib ol, ishdan vaqtliroq keldigan otangni. Borida qadriga yetmaysanmi? Sen otangni sog'insang uyingga kelasan. Ammo otamni sog'insam qabristonga boraman. Har doim yonimda, men bilan birga bo'lardi. Yo'q, adashgan ekanman. G'animat ekan otamiz, g'animat ekan. Voy, otang gapirganida uf dema. Ertaga olamdan o'tgandan keyin har bitta gaping senga azob berar ekan. Har bitta gaping. Bor, otangni oldiga kir. Bor. Qo'lda xabar ol, nima kerak otaga, bor. Puling bo'lmasa men beraman. Bor, otangni xabar ol, otangni. Bor, o'rtoq, iltimos, bor. Senga o'xshab ertaga sinib qolaman, bor. Bor. Bor, tush mashinadan, bor. Bor, otangdan xabar olmaysanmi? Otajonim mani, ey jonim, to'kildi-ku mana, qolib ketdi orzularim mana, hech bo'lmasa tushlarimga kiring, sog'inganim otajonim mana. Sizni o'rningizni hech kim bosolmaydi, otajon. Sizni yomon sog'indim. Keling, hech bo'lmasa tushlarimga kiring.